Mikrofonchilarni hurmati ham rosa ko'tarilib ketibdimi? Kecha qo'shnimiz to'yda xizmat qilayotgandim. Mikrofonchilar kelib qoluvdi, dasturxonchimiz tezda mikrofonchilar xonani ichiga olinglar degdi. Ha, xonani ichida bankirlar o'tiribdi desam, xo'sh, tog'amni olib kirib tezda duo qilib turgizib yuboringlar bankirlarni. Mikrofonchilar ichkariga olmasak bo'lmaydi deydi. Malyar bo'lganimga xafa bo'lib ketdim, ey. Mikrofonchi tanishlar jo'natib beringlar shu videoni. Mikrofonchilarni hurmati ham rosa ko'tarilib ketibdimi? Kecha qo'shnimiz to'yda xizmat qilayotgandim. Mikrofonchilar kelib qoluvdi, dasturxonchimiz tezda mikrofonchilar xonani ichiga olinglar degdi. Ha, xonani ichida bankirlar o'tiribdi desam, xo'sh, tog'amni olib kirib tezda duo qilib turgizib yuboringlar bankirlarni. Mikrofonchilar ichkariga olmasak bo'lmaydi deydi. Malyar bo'lganimga xafa bo'lib ketdim, ey. Mikrofonchi tanishlar jo'natib beringlar shu videoni. Mikrofonchilarni hurmati ham rosa ko'tarilib ketibdimi? Kecha qo'shnimiz to'yda xizmat qilayotgandim. Mikrofonchilar kelib qoluvdi, dasturxonchimiz tezda mikrofonchilar xonani ichiga olinglar degdi. Ha, xonani ichida bankirlar o'tiribdi desam, xo'sh, tog'amni olib kirib tezda duo qilib turgizib yuboringlar bankirlarni. Mikrofonchilar ichkariga olmasak bo'lmaydi deydi. Malyar bo'lganimga xafa bo'lib ketdim, ey. Mikrofonchi tanishlar jo'natib beringlar shu videoni. Mikrofonchilarni hurmati ham rosa ko'tarilib ketibdimi? Kecha qo'shni